katta hanafiy olim bir kitob yozsa shu kitob mo'tamad bo'lib qolaveradimi yo'q yuzlab fiqh kitoblari ichida bitta ikkita uchtasigina mo'tamad bo'lib chiqishi mumkin qolganlari esa unday bo'lmaydi kitobning mo'tamadligi shundan ma'lum bo'ladiki ahli ilmlar orasida ixtilof chiqsa o'sha kitobga murojaat qilinadigan bo'ladi kitobning jumlalari puxta bo'ladi unda mukammal malaka zohir bo'lib turadi bir masalaning ikki xil vajhida tortishib qolinsa o'sha kitobni ochib o'qib ko'ramiz u yerda qanday qoida fikr yoki ma'no berilgan bo'lsa bosh ustiga qabul qilamiz matnlar boshqa kitoblardan ustun turadi degan gapning mazmuni ham shu mo'tamad bo'lgani uchun ham o'sha kitoblarda kelgan ilmlar va qoidalar boshqa kitobdagilardan muqaddam qo'yiladi ha mo'tamad kitoblarning eng o'ziga xos jihati shundaki ixtilof chiqqanda yoki boshqa kitoblarning jumlalari noaniq chiqib qolganda ularning gapi hukm qiluvchi gap sanaladi qolaversa mo'tamad kitoblarda xatolar kam bo'ladi tabiiyki biron kitob xatodan xoli bo'lmaydi allohning kitobidan o'zga hech qaysi kitob ma'sum emas dunyodagi hamma kitobda ham xato topiladi adashmasam imom muzaniyning bir gapi bor shofiiyning risola kitobini shofiiyning o'ziga yetmish marta o'qib berdim har o'qiganimda shofiiy kitobdan chiqqan biror xatoni to'g'rilayverdi alloh faqat o'zining kitobi xatodan xoli bo'lishini iroda qilgan ekan ha hamma kitobda ham xato bo'ladi lekin kitobning qiymati o'sha xatolarning kam yoki ko'pligiga qarab belgilanadi mo'tamad kitoblarda nari borsa to'rtta beshta yettita xato bo'ladi yigirma <Sessik> o'ttiz mingta masala orasida shu sanoqli xatolar zarar qilmaydi tushunarlimi demak <Sessik> mo'tamad kitoblarning xususiyati ularning so'zi oxirgi so'z bo'ladi ularda xatolar juda kam bo'ladi masalan bu toifaga zohiru rivoya mo'tabar matn kitoblari quduriy raddul muxtor viqoya kanz niqoya sharh kitoblaridan ixtiyor hidoya va boshqalar sharhul viqoya kabi kitoblar kiradi bular mo'tamad sharxh kitoblari deyiladi katta kitoblardan imom saraxsiyning mabsud kitobi badoa sanoi kabi kitoblar mo'tamad sanaladi ular ham bir tabaqadir bu kitoblar bir tabaqada bo'lgani bilan o'zaro darajalari bir xil emas albatta matn kitoblarning ham darajasida farq bo'ladi quduriyning matni viqoyaning matnidek emas quduriy kitobi viqoya va kanzdan quyiroq turadi chunki quduriyda har xil qavullarni zikr qilaverilgan shuning uchun mo'tamad manbalar bitta chiziqqa terilmaydi shu qatorda e'tiborsiz manbalar ham bir xil darajada emas yaxshirog'i bor quyirog'i bor bu xuddi hamma farz ham hamma vojib yoki sunnatlar ham bir xil darajada bo'lmaganidekdir farz bilan farzning farqi bor sunnat bilan sunnatning Mu'tamad kitoblardan keyin mo'tabar kitoblar turadi mo'tabar manbalar biroz pastroqdan o'rin olgan bu kitoblar muallifining fiqhdagi o'rni quyiroq bo'ladi Mu'tamad kitoblarda esa muallif faqihlikning yuqori cho'qqilariga chiqqan bo'ladi mo'tabar manbada muallif quyiroqda bo'lishi mumkin yoki kitobdagi xatolar mo'tamad kitobdagiga nisbatan ko'proq bo'lishi ham mumkin bu kabi mo'tabar kitoblar ko'proq darslik bo'lishga loyiq sanaladi chunki unda ilmning qoidalari bo'ladi kitob shu qoidalar asosida barpo qilingan bo'ladi